Assalomu alaykum. Baxtiyor nashr obunachilari. Eston bozori. Qayta. Bo'g'ozi narx-navolari 65 milliondan 90 milliongacha. Bo'g'ozlarimiz hammasi. Mana 91 664 20 20 aloqa chiqarasizlar. Baxtiyor kanaliga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Bittadan like bosib obuna bo'lish esdan chiqmasin. Bizlar kanalimiz rivojlansin. Estonimiz. Mana bo'g'ozlarimiz mana ko'raman. Bog'i berib ko'rasizlar. Yurib-turuvlar, xudo sog'liqlar joyida. Manzilimiz Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Soybo'y mahallasida. Mana mana. Estonlar. Ulargina qo'yib. Eston. Bu 5 ha bu. Bu ham vahshiy dahshat. Bu ham Hamma joy-joyi yani yeb turishlar joyida. Sog'lig'i joyida. Mana seyrobgarchilik xudo xohlasa ukalar. Mana shu. Urug'lar bog'a berib ko'rasiz. Bo'g'oz emas. Greenford. Semental mollarimiz. Mana sement. Mana. Yettinchi. Mana. Ana ukamcha aloqa ko'rasiz. Ikki aloqa ko'rasiz. Xudo xohlasa dastavkalarimiz bor. 65 milliondan 90 milliongacha mana shu ichida hammasi dastavka qilib beriladi. Estonimiz. Urug'lar bog'a berib qo'yadi. Mana. Mana chala. Aloqa chiqarasizlar. Videolarimizni qachon like bosib obuna bo'lish esdan chiqmasin. Narx-navolar aytib o'taman, 65 milliondan 90 milliongacha. Ikkinchi tug'ishchi bo'g'ozlarimiz. Sidiq buyukamiz aloqa chiqarasizlar. Buqamiz, buqamiz mana chala. Mana chala. Bugungi sanamiz Xudo xohlasa 15 noyabr, hafta kuniga shanba. Videolarimiz yoqayotgan bo'lsa, bittadan like bosib obuna bo'lish esdan chiqmasin. Yaqinlarga irg'itib berish esdan chiqmasin. Jonlaringiz sog' bo'lsin, salomat bo'linglar. Aloqa uchun telefon nomerlarimiz 91 664 20 20 aloqa chiqarasizlar. Jonlaringiz sog' bo'lsin. Bugungi kun hammalaringizga xayrli, barakatli bo'lsin.